Ha, oson bo'lmadi. Har kecha seni o'ylab uxladim. Har tong seni sog'inib uyg'ondim. Ko'nglim sindi, yuragim ezildi, lekin baribir indamadim. Bir paytlar sensiz yasha olmayman deb o'ylagandim, ammo vaqt o'tib shuni tushundimki, inson hamma narsaga ko'nikar ekan. Endi esa unutdim. Qaytishni xayolingga ham keltirma. Chunki sen ketgan kundan beri ichimdagi eng samimiy inson ham sen bilan birga o'lib bo'lgan. Endi sen kutadigan ham, deb yozadigan ham, ko'zni yo'lingga termuladigan ham o'sha eski men emas. Sen qaytganing bilan hammasi avvalgidek bo'lib qolmaydi. Chunki ayrim yaralar kechiriladi, ammo hech qachon unutilmaydi. Men seni juda qattiq sevdim, balki ortig'i bilan, lekin endi yuragim seni yana bir bor sevishga emas, unutishga o'rganib bo'ldi. Bir kun sog'inib qaytarsan, lekin men seni kutib oladigan odam bo'lmayman. Chunki sen ketgan kuni men ham ich-ichimdan ketib bo'lganman.